to'xtadi. Ya'ni 9-tur bahslari davom ettiriladi. Turon bugun Paxtakorni qabul qiladi. Amaldagi chempionni hozir aynan Paxtakor jamoasi peshqadamlar orasida bormoqda. 15 ochko jamg'argan holda boryapti. Mana shunday jihat poytaxtdagi o'yinning qiymatini oshirib yubordi, lekin mana bu bahs ham o'ziga xos qiziqarli o'yinga aylanishi kutilmoqda. Paxtakor o'tgan o'yinning eng yaxshi futbolchi joyib statistika qayd etdi. Endi bu Chiran uchun juda ko'p takrorlanadigan holat. Bizga bugungi uchrashuv uchun Paxtakor bosh murabbiyi Maksim Shatskixda esa 4-4-1-1. Demak, uchtasi durang, qolgan to'rttasi mag'lubiyat bilan tugadi. Va bugungi uchrashuvlarni aytib o'tdim. Bunyodkor Olimpik dribl otaman dastavval. Turon darvozani 35-chi raqam ostida Rahimjon Davronov qo'riqlaydi. Himoyachilar chap qanotda, mana bu yerda qarshi hujumga qochib ketish imkoniyati bor. Chap qanotda bo'shliq ko'rishimiz mumkin. Yetkazib berildi to'p Bilolxon Toshmirzayevga, nima o'ylab topadi? Alda Dalijonovni, bu yoqiga esa penalti ishlashga bo'lgan harakat va Hoji Akbar Alijonov jarima maydoni ichida Toshmirzayevni qoida buzarlik evaziga to'xtatib qoldi. Mana bizda takror bor darhol. Dastlab to'yib ketdi o'zi. Kontakt bormadi bu yerda. Mana endi ruxsat berildi. Murtazoyev yaqinlashyapti nuqtaga va darvozabondan seyf. Burchak zarbasi bu yog'iga, darvozabon qahramonga aylanib ketmoqda. Quvvat. Tilar qaytarishda juda ajoyib uning natijalari. Esingizda bo'lsa, Navbahor bilan Toshkentda kechgan muhim bahsda ham aynan penaltini qaytarishga muvaffaq bo'lganda Sanjar Quvvatov va hozir ham. Dinamo go'sro olmadi, yuqoridan uzatma, qaytadan tuzib olishga harakat qilishyapti. Qoidaga ko'ra oldinga qarab yurdi. Rasulbek Tursunov demak. Hamdamov uzatmani boshirib beryapti, uzr so'rayman. Toshmirzayev qarshi hujumga qochib ketishi mumkin. Tezlik bor ekanligini yaxshi bilamiz Bilolxonda. Mana bu uzatma ham ajoyib tarzda chiqdi, lekin Turon vakillari faqatgina 2 kishini tashkil etishyapti. Murtazoyev yana Bilolxon Toshmirzayevga to'pni yetkazib berdi. Bu safar futbolchilar biroz ortga joylashgan, yuqoridan uzatma va zarba ham yo'llandi. Tillari mana bu yerda himoyachilardan navbatdagi xato, jarima maydoni ichida to'p kutayotgan futbolchilar bor va oxir oqibatda xatolar ketma-ketligi golga ham olib kelishi mumkin edi. Qarang, nima uchun degan savol bor. Bu vaziyatda menimcha ofsayd. Aynan to'p Sobir Hamroliyev yaxshi uzatma amalga oshirib berildi, yaxshi zarba ham Abbosbek Fayzullayevdan birinchi urinish noaniq. Fayzullayevdan yaxshi harakatlar, lekin davom u qadar yaxshi chiqmadi. Takroran ko'rishimiz mumkin. Futbolchilar to'qnashgan holatni. Tezlikda yetib kelgan Dalijonov varni ko'rib chiqadi. Bu yerda qizil kartochka ehtimoli bo'lishi mumkin. Qizilga tortadimi yoki yo'q bu holat. Ha, qizil emas, balkin penalti ko'rib chiqilayotgan, chunki chiziq ichida ro'y berganda bu holat. Mana ko'rib, uchrashuvdagi ikkinchi penalti. Birinchisida darvozabon qahramonga aylanganda endi Rahimjon Davronov o'zini ko'rsatishi kerak. Rustam Mutfulin ruxsat berdi va hisob ochilyapti. Dragan Cheran. Uchrashuvning 41-chi daqiqasida penalti orqali uchrashuvda birinchi golni kiritmoqda Paxtakor sardori. Bahs davomida Turon ham penalti tepgandi, lekin Paxtakorning zarbasi muvaffaqiyatli chiqyapti. Ular gol urishning uddasidan chiqishmoqda. 1-0. Fazullayev yuqori formada borishi terma jamoamiz manfaati uchun juda muhim. Hozir chap qanotdan Sayfiyev to'pni olib kirganda jarima maydoni ichiga, lekin Xolmatov Sayfiyev
Farrux Diyor Xolmatovga o'ynab yana to'pni qabul qilib olmoqda. Jarima maydoni ichiga bo'lgan pas va yuqoridan uzatma. Davronov uzoqlashtirdi. Endi azik jamoalar ham bahs olib borishyapti. U yerda 84-chi daqiqa. Hozir bizda navbatdagi hujum bo'lishi mumkin. Turg'unboyev Xolmatov markazga yaxshi pas. Turg'unboyev zarba berish pozitsiyasiga chiqib bordi, lekin zarba himoyachilar tomonidan Sobirxo'jayev. 3-chi variant ruxsat berildi. Sobirxo'jayev kombinatsiya o'ynab yubordi. Jamoa vakillari hozir yaxshi imkoniyat, lekin yuqoridan uzatma. Dragan Charan. Bizda esa Turoning hujumi o'ng qanotdan Bilolxon yetib bordi. Ortga uzatma amalga oshirib bermoqda. Endi jarima maydoni ichiga to'p olib kirildi. Zarba ko'ramizmi? Hozircha yo'q. Mana endi zarba yo'llanyapti, lekin noaniq. Shunday holatni hakam esa kimgadir sariq kartochka ko'rsatyapti. Bu Farrux Sayfiyev yon chiziq hakamga e'tiroz bildirmoqda va sariq kartochkasini oladi. Maydondan chiqib ketdi-ku degan ma'nodagi e'tirozlar Sayfiyev tomonidan hozir hakamga, yon chiziq hakamiga yangradi. O'tgan vaqt Paxtakorning foydasiga hozir. Maksim Shatskiy ham demak ogohlantirildi. Kim tomonidan? Dragan Charan. Paxtakor vakillari jarima maydoni ichiga ajoyib pas, zarba ham. Yuqoridan uzatma, zarba ham yo'llandi darvozabondan. Navbatdagi qutqarish. Zinolga teng. Yuqoridan yetkazib berildi to'p darvozabondan. Ajoyib harakatlar. Qarab yuryapti. Uzatma. Doston Hamdamov yetib boradi. Yonida Abbosbek Fayzullayev bor. Zarba ko'rishimiz mumkin. Cheran kirib boryapti. Zarba ham yo'lladi. Oldingi chiziqqa to'p yetkazib berildi. Bilolxon jarima maydon ichiga kirib bormoqda, lekin qoida buzildi bunga nisbatan. Yo'q. Qoida buzildi. Azim Ahmedov hozir kartochkasini oladi. Takroran ko'rishimiz mumkin. Ayni bu yerda Bilolxon Toshmirzayev juda harakat qilib yubordi. Nabahora esa qarshidan Nasaf bilan to'qnashadi. Hozir himoyachilarning xatosi qimmatga tushishi mumkin, ammo mayli, xavf yarata olmadi. Mana endi ruxsat bermoqda. Uzatma amalga oshirilmoqda. Zarba yo'llandi va hisob tenglashadimi? Yo'q. Darvozabon Sanjar Quvvatov o'z o'rnida. Va Hojiakbar Alijonov qoida buzyapti. 3 daqiqa vaqt qo'shib berildi. Nima qilganligini hozir ko'rib olamiz mana bu takror orqali. Yo'q, Abbos Fayzullayev ekan. Hech narsa qilmabsan, Hojiakbar. Jarima maydoniga to'pni yetkazmoqchi edi, himoyachilardan o'tmadi. To'g'ridan-to'g'ri yo'llangan zarba qolyapti Turonda.